Assalomu alaykum. Hammaga yaxshimisizlar, yaxshilar. Mana bu ko'rib turgan babichka quyonlarimiz sotiladi. 2 oylik. Bular 4 erkak. Bular erkak. 4 ta. Narxi 50 ming so'mdan. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar, pastdagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Manzil Qo'qon. Erkak. Ayollari kerak deydiganlar uchun bu yerda buni pari bor, mana ayollari. Ayollari ham bor. Bular ham bir xil. Chiroyli hammasi. 50 ming so'mdan aloqaga chiqaverasizlar.